И uzunasiga bizada katta ikkita shkaf tushyapti. Bu yerda polka tushyapti. Bu гардеробный ni ichida Это bo'lyapti. Гардеробный ni ichida. Спальня dan kirganimizda mana bu yerda devorda какой-нибудь dekor, kartina, televizor ko'radigan o'zinglarda и televizor bilan bu hozir просто qo'yildi-ku, o'zi aslida dizayn хочу. Bunda bog'lanadi-da, bunda stol bo'ladi. Bu bir-biriga bog'lanib ketadigan bo'ladi. Полукруг bo'lib, bo'yanadigan joyimiz bo'ladi. Правда, Voy dod, menga eng kerakli joy. Да, yopishmaydi. Правда, bu yerga, chunki bizada шторы uchun, karniz uchun joy qolishi kerak bu yerda. И Bilasizmi nima? полноценный. Обязательно maniki yorishsin oynam, oyna tomonimga yorug'lik qo'yishsin, chunki man efirli qilaman-ku u yerda. Да, я это тоже учитывала. Да. Как же без этого? I am makeup artist. И еще плюс, смотри, у тебя в коридоре, когда заходишь, вот так заходишь, у тебя и здесь есть место, где ты вот выходишь пуфиком.